Shular seni 7 nafar gunohlaringmi? Hech qachon matematikadan yaxshi o'qimaganman, ammo bahaybat dev g'azab bo'lsa kerak. Kengisi ochko'zlik, manmanlik, dangasalik, razillik va tubanlik. Men jang ancha qizg'in kechadi deb o'ylagandim, chin so'zim. Lekin 6-ta chiqyapti. 7-chisi qayerda? Eng mittisi qani? Hasad qayerda? Biz oilamiz bilan zo'r bo'lganimiz uchun mendan qo'rqyaptimi? Ha, tushundim. Qolgan gunohlar har qalay mart bo'lgani uchun chiqib jang qilishyapti. Chunki ular katta va kuchli. Ha, hasad u vaysaqi. Shuning uchun ham boshqa gunohlar uni o'yinga taklif qilishmaydi. Chunki ular kim yutqazishini bilishadi. Bu zaif, foydasiz, badbashara, hasad. Qo'lga tushding-ku. Shazam. Shazam. Do'stlaringizning holini bir ko'rasizmi? Yo'q. Mana shu kuch bo'ladi. Birovga foydasi tegmasa, bu kuchni kimga keragi bor?